Ömür kitabymdaky şugla saçýan ýyldyzym sen. Seniň mahmal owazyň, dünýäme aralaşan sekizinji täsinlik bolup, ýüregimi öwreýär. Yşkyň nämedigine gözleriň çuňlugyna gaçan günüm düşündim. Gursagymdan indiki çykjak şirin sazlarymyň. Şirin aýdymlarymyň eýesi sen. Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan Diýarymyzyň bagtyýar maşgalalaryň hatarynda iň bir bagtly maşgala bolsun! Bagtly boluň! Size bagt arzuw edýän. Dostum, bagtly boluň, bugundan başlap öteyotgan har bir kuningiz quvonchli kunlar bo'lsin. Agzybir maşgala, uzak ömür, bagtly durmuş arzuw etýän. Gördi kalbyň nurana päk keşbin, Gelenim, gölegim, oýardyň sen aşkym. Söý meni, bagta besläp ýyllary, günleri. Öýe gaýtama, gaýtala, gurady tamam. Gaýtala, özüňi tana, gaýşaryp, ýokary gök gaýtala, gaýtala, öýe gaýtama. Bile, sen bile bagtly bolaly. Arzuwym göge göteren, maksadym söýgä ýetiren. Biziňe, bir-bile bolaly bu dünýäde janym. Söýlerim sazyňa teşne, bölerim özüňe teşne. Biziňe, bir-bile bolaly bu dünýäde janym. Bugun bolaling shod bugun, Qayg'uni yad bolaling hadya. Dedim qandirib elleri, Ayrılıp dilleri qaytib aytaling. Üstüm daşında her gün, Dedi dilleri dünyada bagtly ýaş. Öýlenýär seniň çykýan gyz, Girenýär toý dükana. Toý, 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 bugun bizde toý. Bugun bizde toý, gutlap geliň toýumyza. Ýar, toý, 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 bugun bizde toý. Elimiz berip ele Biroz aytacağınız endi. Ovqatlanib yetadimi? Bor abi. Bu bunday aylanib kelyapti. Man Amaljonning To'y nasib bo'lsa, aman eson o'tiraylik-da bugunda. Shu hamsha to'ylarda qatnashaylik. Birimiz borsa to'y deb boraylik. Al. Nima adashni? Nima adashni? Aytingizlar, aytingizlar. Через через Ay, молодец. Ay, sağ ol. Başta sen açar, ortada kavga etmeyiniz. Eski aytыңlar, tapışma aytıyorsun. Aldırsın. Sağ olsun nasip olsa. O'g'limga ko'ra to'ylarda o'tiraverib nasib bo'lsa, shu to'yga yuraylik. Ramzin. Aytcharay nashna. Nasip bo'lsa, yashashimizni ma'lum mazmun bo'lsin-da. Nasip bo'lsa 5 to'ylardan o'tiraylik. Evet, nashna. Ham yaxshi yotlasizlar. Mayli, kelin bilan qo'sha gari, dasturxon hamsha bo'yma-bo'y, yursin. Hamsha to'y deb borayotgan kelaversin. Sağ jon sog'lik bo'lsin, yaxshi do'stchilik ayrilmasin. Boylarimiz kelin bilan baxtli bo'l, qo'sha gari. Nasib bo'lsa hamsha to'yda qatnashishimiz nasib qilsin. Evet. Bari baxtli bo'ldi. To'yimiz bo'lsin, nima deydi? Mana xalqning, mana Qirg'iz xalqi mashqalasi biri bo'ldi, ishlarimiz. Jon sog'lik bo'lsin, mayli baxtli bo'l, o'sha kelin bilan. Nasib bo'lsa, nevara to'ylarda o'tirmoq nasib bo'lsin. Evet. Mayli baxtli bo'l, nasib bo'lsa nevara to'ylarda o'tiraylik. Az onda can sağlık, az birlik olsun. Həmişə toylarda qatnaşıb, maylashlar baxtli ol, nasib bo'lsa 5 toylarda ham o'tiracak, həmişə toylara qatnaşıb, az birlik ayırmasın. Ağzına can sağlık olsun. Maylashlar to'ylarim qutlu bo'lsin, nasib bo'lsa kelin bilan baxtli bo'lday. Nasib bo'lsa 5 to'ylardan nevara to'ylarda o'tiraylik. Aşna dostluk sizni ayırmasın day. Ağzında can sağlık olsun. Niyatlamsa niyatlanacak. Nasip bo'lsa 5 to'ylarda o'tirmoq nasip bo'lsin. Do'stimning ashna nima niyat maqsadingiz bo'lsa niyatingizga yeting. Nasib bo'lsa kelinning qadami ham qutlu bo'lsin, ashna ochiq. Ashna baxtli bo'lsin. Medaniyat var deylar aytadi. Shu yil to'yda yutibmiz, endi yil nasib bo'lsa shu buydok to'ylarda ham o'tirmoq nasib qilsin. Bir daftar yozib. Qo'rqib qoldim. Nima deyishim? Endi boyga bo'y qo'shib ko'rsin. Yo'q-da. Doğumcak, doğumcak. Bizniki nima hamshasizlarda. Ruhdan tushib qolyapman. O'zi aytatam ikki so'z, uni ham ruhdan bir so'z qilib Mayliga telefon qo'ytaman. To'ylar muborak bo'lsin, shuni baxtli bo'l kelin bilan. O'sha yigitlarning aytganiga ham qo'shilamiz. Besh to'yda o'tirmoq nasib qilsin. Ashna ayrilmasin. Bizde toy gutlap gelin toymuza yar toy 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 bugün bizde toy elimiz berip ele gel birlikte balık vurulu vay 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 vay. Men ene bilýän borcum hakladym, Ýüregimiň törüni aýap sakladym. Saňa bakdym özüme hiç bakmadym. Gyzym bagtly bol menem ýatlagym. Şatlyga doldurgyn öýüň törüni. Ýürekden sözleginiň her bir sözüňi. Bagtly bolup begenler sen käbäni. Ykbal gülüp baksın sana gyzym jan. Gyzym ýürekdeşim ağlama gamlar başym. Bagtly etsin seni saýlap söýen ýoldaşym. Gyzym ýürekdeşim ağlama gamlar başym. Bagtly etsin seni saýlap baran ýoldaşym. Hoş geldiniz. Chicken curry. Nasıl aldınız? Eminim. Suratga tushaklar bormi shu vaqt? Bo'lmasa chiqib kelar. Suratga tushamiz Ha. Ya boş şunu. Endi chiqdimi? Chiqdinglar. Kuyov bu yoqqa o'tsin. Kelinimizga bermaymiz. Rozi qilib so'ng bu yoqqa o'tadi. Oshnasimi? Oshnasi. Oshnasi. Choldiq do'stingiz bilasizlar deydi shunday. Yerni uzattirib. Hali bitta ko'chilar, ochinglar. Endi o'sib bilasiz. Endi gullanib nimasini kevinni qilib Endi Ashna. Ashna telefonda qolgan. Endi non ham qo'yaylik. To'xtangda nonni qo'yasiz sразу. Aynan, kelin o'tirsin kurtani, jon kurtani 3 gazak o'tirganda mana 3 Qani o'tiringlar. Uchinchi gazak Jonda, sen bunday o'tir, o'tirma. Aytishga nihoyat yetdim deb. Nega chiqmadi? Bu aynan chiqdi. Men asli o'chirib qolmoqchiman. Sen aytib tur, shunday shunday qil degan nima qilman. Nima deydi qo'y, jaha bir zotlar deb aytadi ku narmilalar. Aytaganlarni suvday serik bo'lsin, aytaver hali. Nasib bo'lsa ularimiz bo'lsin, nasib bo'lsa o'ynab kulib uylarida hamisha to'yxona bo'lsin. Men qandday suyji bo'lib suvday siyrak yurdim. Men oyna qarab sering. Qarab yur ayna. Olayda birinchi. Oynani bir tutamiz. Oyna qarataman. Kelinimiz o'shiray bakayapmiz. Kelinimiz, kuyovimiz o'shiray. Men ham svetni o'chirib, jag'ishim o'chirib. Tamam. Endi halabasdan ham tekshirib olib. Endi kurtani qo'yib. Para qolganim bor. Turkmanistonda yo'q dunyoda. Bizda bor. Fatura. Bor. Dunyoda gaplar sizda yo'q, bizda ham bor, hammasidan bor. Endi hamma debdi. Endi bizlarda kelinni bermay ekan. Ketmang, shu tarafga qo'ying. Adam. Juda ko'pda ekan. Sen otavratang. Doim ila qarab turibdi. Chamadon berdim. Endi bizda so'ng kurtasini beramiz. Ha, sen o'tiraversin. Uçuydanız da hazır 3 gün çok. Yo, birinchi chamadon. Sandık almalı, kurt almalı diye. Az yani odunları yok mu? Çağırar ondan ne? Jugimiz bu işte çamadanımız var. Nerede var? Pulu dur. Türkiye'de yaşıyorsun. Yok mu? Pulu odundan var otur. Lan kayıtlarda mı? Tamam, toplam ayıklar oldu. Al bir tane. 500 TL. Tamam, 500 lira. Verin. Yağmur daftarlıcım. Hiç saat atlamazsın. Hiç kimge жаңа tutqanı. Onda ayrı ayrı verin onda. Onda ayrı ayrı verin. Toplam bir ama al. Toplam bir ama al. Yo'q, hali bu yoqda zatlar var yana. Onda bo'lmaydi. Onda ayrı ayrı berib turgan bizga. Zatlar. Qancha kerak? Yo'q, yo'q, bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, tamam bo'lmaydi. Endi rozi bo'lmadi. Yo'q, bo'ldi endi rozi bo'lmasalar, chamadon. Uchta biz. Qarab, to'plam ber, beraman. Toplam, udarak turgan to'plam. Ha, to'plam ber. Bo'ldi, shularni ay, bo'ldi. Ay, biroz kelishimiz. Yo'q, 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 tag'a, yo'q, yo'q deb bilaman yaxshi. Yo'q, yo'q, chamadon, uchov chamadon, uchov, yo'q, yo'q. Ay, yo'q, uchta chamadon. Tamam, beraman. Üçüncü ilk adım atlaştırma, üçüncü cevap üçüncü. Vallahi çamadan bir Yok, yok, siz hala razı olmadınız. Lan, 100. Tamam, bir çamadan. Başka ne var? Ay, patası bo'lmaydi. Tamam. Jiyan bular, jiyan. Jiyan bular. Ana yerda paket qasdida qarancha o'ynab bir minut. Ama Yusuf kaç ya? Yusuf kaç? No, dolap dolaplar bilan Onda kelin taraf qiladi da, bildingizmi? Koymalı. Qani ashnalar, ashnalar. Yo'q, yo'q, yo'q. Siz Boshqa zot turpa? Qani inasiga. Inasi tezdan kamera olib qoldi. Shurni oldinroq qo'yib-da. O'g'il. Tushir pastini. Pastroq. Nima deyam bir. Uni men tushiraman oqshom. Men inasi berib qo'y inasi. Ha. Pastda qo'y. Chiqarib. Mar inasiga. Sizlar rozi, sizlar rozimi? Bizlar rozi. Duo bo'ling, hammasi. Ama Toy Yaşlarımız yürekler coşuyor bugün. Toy toy bugün bizde toy. Dans edeli aladan koy. Toy toy bugün bizde toy. Yaşlarımız bahtlı bolsun boy. Toy toy bugün bizde toy. Dans edeli aladan koy. Toy toy bugün bizde toy. Yaşlarımız bahtlı bolsun hoy. Soles of my shoes are worn, the knees of my jeans are torn. Sweat coming through my shirt, keep pushing even though it hurts. I'm chasing what I know is true, there's nothing that I would not do. When everyone around me drops, I'm never gonna ever stop. Näme diýen, nede düşjek diýen sen? Kızlar, oğlan oğlanlar çekip duruyor da şöyle. Tamam, onu birazcık ne merak ýerde, giňişräk ýerde geçäýeliň, bär da. Şu ştaý, bulan ştaý dar diýen, geçäýeliň, görünüm. Eger men telefon berip karaňar. Serdar, su akala. Telefona son düşen, sever fotoaparat alıp doluda. Allah. Oldu mu? Yerlerini geçti mi? Çıkın olmalı yerlerini geçti mi? Aslında yer aldı. Hadi gelin bir soru al koyalım. Hayır, değil mi? Hasan gel. Hasan gel. Aha. Yine bir oğlan bak ne tay. Yine bir oğlan var. Hakiki adak olsana, ma çekişçi abi. Hakikat olsana da çekişçi yani yani oğlum. Yasamada hakikaten çekişin. Her kime yüzü çek yani ya yüzü her ile olsun. Dostlar ne bu kayda da. Hele zor çıkan hiç kaçan Telefonu paylaşmak Kim başlar? Nivara toylarda oturmak nasip olsun da aslında. Yusuf canlar, Malika canlar koyuyorsunuz. Aytun canımıza buramız ha. Taşlar var. Onda can sağlık olsun, artık şu açtan gezek degan to'y deb kerak. Endi shu nevara to'ylarda qatnashmak nasib qilsin. Hech qachon og'zingga kirmasin, to'ylar to'ylash. Canı sağ olsun. Adam Can sağlık olsun, baxt olsun. Başta nasip olsun. Nevara to'ylarda hamsha to'y deb. Boshqa kimlar bor o'sha? Ha, aytgan kelsin. Ayt. Anda mayli baxtli bo'l. Mana ishlarni ustunlikda bilmaganlar ham uylansin. Baxtli bo'lishda nevara to'ylarga kelmak nasib qilsin. Ashna baxtli bo'l, nasib qilsin. Baxtli tatlı jigitlar birodar. Mayli ashna baxtli bo'l, nasib qilsin. Mayli baxtli bo'l, kelinlar nasib qilsin. Nevara to'ylarda o'tirmak nasib qilsin. Ashna baxtli bo'lsa nasib qilsin. Nevara to'ylarda o'tirib chiqmaslar deb to'ylab yurmak nasib qilsin. Ashna baxtli bo'ling, kelinlar nasib qilsa, nevara to'ylarda o'tirmak nasib qilsin. Eng yomon kunlarda shunday bo'lsin. Ashna baxtli bo'l, nasib qilsa to'ylar qutlu bo'lsin. Dunyodagi eng baxtli odamlar Ashna baxtli bo'l, nasib qilsa to'ylar qutlu bo'lsin. Mana shu aytganlar qo'shilamiz. Arada qolinaman. Baxt tilaymiz, omad hamshalar bo'lsin. Nasib qilsa qo'shilib, qo'sha karib nevaralar to'ylab yurish nasib qilsin. Armis, baxtli bo'l, Malika kelin, nasib qilsa qo'sha. Al. Yusuf Armis, Malika kelin bilan baxtli bo'ling. Nasib qilsa, sizlarga baxtli bo'ling, to'y deb boraylik. Hamisha bularning yuzini solmasin. Mama Yusuf baxtli bo'l. Hamisha kelin bilan qo'sha karimlar, og'zibirchilik ham ayrilmas. Ay, sağ ol. Alın, alın ondan. Как же я такое допустил? Я остался без твоих сил. Ты дарила мне, что хотел. Я думал, ты но я этого не ценил. И вдруг я потерял целый мир. Как же подойти и сказать? Ведь извиняться поздно. Ты меня пойми, я в этот час возле твоего дома жду тебя снова. Вернись ко мне, ты моя Вали, Вали, ты же моя Вали, Вали, ты же моя Вали, Вали. Мы же с тобой вместе летали. Ты же моя Вали, Вали, ты же моя Вали, Без тебя не так, лечу к тебе словно комета. И даже потом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя ты ко мне так, ты просто подойди ко мне так. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, ведь ты моя. Все, без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Будем гулять. Тебя я словно комета. И даже Maşina geçip barýar. пистолета. Я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя ты ко мне, да. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше лето. Ты моя, ты моя, да. Без тебя нет, да. Хочу тебя я словно комета. И даже под дулом пистолета. Я найду тебя, я найду тебя. Yol aklında indi belki. Azırak açırsam olur mu? Kelinam uyalmaylar. Hadi oyuna görmel açın. Toptan diye. Bir salfetka ham bersangiz, pechada, aka shu pechadani. Qismay turinglar, paket kirmay turganmi? Paket. Eteklari to'la bala bo'lsin, nasib bo'lsa o'zlaring bilan o'zlaring o'ynab o'sib qo'sha qarib yuringlar, nasib bo'lsa Xudojon. Nasib bo'lsa suru-suru bo'lsin, rizqlaring, davlatlaring mo'l bo'lsin, nasib bo'lsa o'ynab o'sib ko'payib yuringlar. Alloh sog'liqli, huzurli umr bersin. Endi go'shtni birov-birovga nima qilib Suqatan qilsin qizim. Endi sen qilgan unga jedir. Amin. Qulxallo qurganlaring bo'lsin, alhamyarlaring bo'lsin, to'rt charyar yo'ldoshlaring bo'lsin, ishon bobojonlar qo'llasin, hazrat qo'llasin, jigitlar qo'llasin, mamajonlarimiz qo'llasin, Sulaymon ota, Dehqon bobo, Zangi bobo, Cho'pon ota qo'llasin. Mirqilal İmam Azam qo'llasin, Luqman Hakim qo'llasin. Yo'lchi bobojonlar yo'limizni ochiq etsin, o'g'irli bobojonlar o'g'rimizni ochiq etsin. Kelayotgan bela betar kulfatlarga qaytarmish babaning o'zi ko'ldanang Alloh o'z panohida o'zi asrasin. Aziz avliyojonlar qo'llasin, shahid ketganlarimiz qo'llasin, umidvor arvalar qo'llasin. G'urbat yillarda sog' omon keldik, sog' omon nasib bo'lsa hammamiz to'y dasturxoni boshida ag'ayin jamiyat qavm qarindoshlar bilan ko'rishmak nasib qilsin. Nasib bo'lsa etaklaring to'la bola bo'lsin, og'illaring to'la mol bo'lsin, rizqlaring, davlatlaring butun bo'lsin. Alloh jonim o'z panohida o'zi asrab, oyoqlaringga tosh, ko'zlaringga yosh, boshlaringga ish tushmasin. Boshlaring toshdan, bovurlaring butun bo'lib, inatalaring nasib bo'lsa sog'liqli, qayna qaynotang sog'liqli kelin bo'lib, mamlakatimizga, vatanimizga sog'liqli farzandlar bo'lib, oq yuzli avrili o'ynab kulib yuringlar nasib bo'lsin. Şu iş çok güzel. Печата. Ne kadar? Nasip bolsa. Nasip bolsa qizlarni ko'chirib qudag'ayib jur. Ay, biz ham qudag'ayib. Sizga qulluq bo'lsin. Ay, rahmat, ikki taraflayam yotibmiz. Rahmat, ay, nasip bo'lsa to'ylarda. Yo'q, yo'q. Rahmat. Qulluq bo'lsin kechlarimiz. Rahmat. Bo'ldi, endi ash bo'lsin, jey beramiz. Siz kelinglar. Kelinglar o'zlaring ham. Bir zatlar deyinglar endi. Kelinglar suv qo'ying. Ha? Men aytayinmi? Suv qaysidan qo'yib bering? Fanta. Kola Kola bo'lsa, qudag'aylarga ham qo'yib beringlar. Yaşlarım bağıtlı olsun, ayağı düşümlü olsun, nasip olsa, kelin kuyov qo'shiq qarib nasip bo'lsa, balalı chaqalı o'zlari bilan o'zlari o'ynab, o'sib, ko'payib nasip bo'lsa, vatanimizga, elimizga, ena-otasiga vefoli farzand bo'lsin, nasip bo'lsa, Malika qizimiz ham o'qigan diplomlarining huzurini ko'rsin. G'urbat yillarda yurib biz hammamiz og'zi bir bo'laylik, nasip bo'lsa, sog' omon borib mamlakatga ham qaynona qaynotasini sevintirib yashsin, Xudo yoqda unda. Allah canım nasip bo'lsa, mana şurada o'tirgan kelin qizlarimiz bor, nasip bo'lsa bularni ham uylantirib kelin to'ylarda aydayib qudag'ayib o'tirmoq muyassar qilsin. Hammamizni to'ylardan to'ylarga, bayramlardan to'ylarga yetirib yursin. Ana. Xudochilig'a 1000 yillik bo'lsin, nasip bo'lsa. Aha, sen bir zot qani. Qizingga. Qoshiq bormi? Hammaga bor qoshiq. Жаман тілеймін, шындай болсын, той болсын, бағытлы, бала шағалы ойнап күліп сақ аман жүрсін. Насип болса. Құдайжан тойларға жетіріп жүрсін, Құдайжан. Гәурәлі келінлерімізім аман-есен қолыға алып, насип болса, небере сүйіп отырайық. Қызларымызым. Аңа, достар, сілерім бір сәт деңер, соң ана қыламыз. Dostlar. Qaptalda do'st gaplasizmi? Qaptalda gaplasiz. Malika baxtli nasib bo'lsa, Yusuf bilan Qo'shaqari nasib bo'lsa, endi yil Allohning sunnat to'ylarida o'tirib yuraylik. Nasib bo'lsa. Bo'pti unda. Irdiq. 5-5 grammdan. Olib keling. Maska qo'yib qo'ysin. Seni. Свежий bo'lsa qama. Bor. Meni tomonlarimdan bermalar. Ha, ava. Buni har o't taqiga do'qilsam tinmay bo'ladi. Yaqinroqdan oldingdan olmay. Gerçeği var değil mi? Gerçeği var. Gerçek. O paylaşılmaydı. Paylaşış gerek. Oyunu alıp paylaş. Güzellerdim güzel. Lütfen. Ha Cihan. Alo ha. Müsait mi? Bir de öyle şıttırıcımız biz arkalaydı. Kaşlet veremedik. İmadan aladı zahmet. Bildiniz toy. Oldu koy. Haksızlar şeylemeyin. Alo. Ağam bakan kolay niye de? Kamera neçə deyər, kamera neçə deyər. Kamera 60. Duran da ekledi ne oluyor? Ay sen olmayayım bak. Qilishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night. All 100 years need a place to hide, but I can't find one. It wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin to bone. Hello, welcome home. Kelibdi, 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 Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijoni shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotim topib huzur, baxtli bo'lsin ikki yosh, sevgisiga bir umr, ahdli bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehriga to'lsin, har yil alalab aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'yimiz sababchilari, baxtli yoshlarimiz ham o'zlari uchun tayyorlangan to'y davrasiga kelib yetdilar. Endi esa kuyovonamiz Mama Yusuf ukamizdan iltimos qilamiz, kelinimizni to'y libosidagi pardani ochib qo'ysalar. Marhamat. Bugun olam to'y libosida, sevishganlar baxt savdosida, topshirarlar sizga bu oqshom kelin kuyov degan qutlug' nom. Bugungi yangi nom, yangi unvon muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Marhamat, endi baxtli yoshlarimizni sevgi va muhabbat tarzi yoshlarimiz uchun vals davom etamiz. Barakatli to'ylar muborak bo'lsin. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi gündesin, kötü gündesin, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sor yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sor yanımsın. Gönlümü gönlüne nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Gönlümü gönlüne nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günümdesin, kötü gündesin, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sor yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, sor yanımsın. Gönlümü gönlüne nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. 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 Rahmat. Yoshlarimizga qarsanglarning eng katta ro'zasini taqdim etaman. Eshitilmayapti, qarsanglar eshitilmayapti. Rahmat. Qarsak chalgan qo'llar esdan qo'ymasin. Aziz mehmonlar, demak, bugun barchangizga ma'lum bo'lishidek, O'rolovlarning fayzli, barakatli xonadonida Baxtiyor akamiz hamda Zulayho yangamizni necha yillik orzulari o'shalib turgan baxtli kun. Qo'limizda baxtli yoshlarimiz Muhammad Yusuf ukamiz hamda Malika kelinimizni hayotining eng bir baxtli onlari. Albatta, kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimizni, qolaversa ularning ota-onasini, Baxtiyor akamiz hamda Zulayho yangamizni Malika kelinimizdek go'zal va oqila kelin bilan muborakbod etamiz. Hamda kelinimizni ota-onalarini So'yil akamiz hamda Xosiyat yangamizni esa Muhammad Yusuf ukamizdek mard va zabardast kuyov bilan muborakbod etamiz. Har ikkala tomonga to'ylar muborak bo'lsin. Qudachilik ming yilchilik bo'lsin inshaalloh. Albatta, yoshlarimizga shaxsan o'z nomidan qilib bersa, xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan iste'dodli xonandalarimiz Lazbek hamda Kamolbek Shaulovlar boshchiligidagi Do'g'onlar estrada guruhini nomidan qolaversa, ana shu to'yimizni umrlik tarixga muhrlaydigan Xudanfa Production video studiyasini yigitlari nomidan, Besroyan to'y koshonasini personallar nomidan qolaversa, ana shu to'yimizda qatnashib turgan barcha mehmonlar nomidan yoshlarimizga uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Qo'yingki, bu yoshlarimiz kelajakda har bir inson havas qiladigan baxtli oila bo'lishsin. Bularni ko'rgan har bir inson doimo bularga havas bilan qarasin. Chunki bugun baxtli yoshlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yadilar, baxt qasrini quradilar. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'lasin, o'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin, har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizni boshlab berish uchun hozir davramizga kuyovimiz Muhammad Yusuf ukamizni eng yaqin insonlardan biri, xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan oshpaz akamiz, Juma akamiz Choriyev marhamat kelib, yaxshi niyatlar bilan shu bugungi yoshlarimizni to'ylarini boshlab berasiz degan umiddamiz. Elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan oshpaz akamiz, Juma akamiz Choriyev marhamat kelib yoshlarimizni to'ylarini ochib berishi sizdan iltimos qilib qolamiz. Inson umrining lazzatli oni, shu to'yga yetganning bormi armoni. Marhabo do'stlarim, to'yga marhabo, sizga muntazirdir to'y dasturxoni. Juma akamizdan iltimos qilamiz, kelin yoshlarimizni shu bugungi nikoh to'ylarini ochib bersalar. Juma akamiz elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan oshpaz akamiz, keling. To'y davrasi sizga muntazir. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Ha, endi kechirasiz. Bu sizni zimmangizga yuklangan ekan. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli to'yga kelgan aziz mehmonlar. Yine bugün görüşünüz yağlı Devletli etrafının Korkak Ovası'nın İstanbul'daki toy mekanında ulu toy davara şatlık bugün aktıklarımız yağlı bilen kızımız Melika'nın durmuş toyu. Men ham shu fursatdan foydalanib bularni qutlayan, uzoq umr ko'rsinlar. Qarashsiz baqi betaraf Turkmaniston diyorimizning baxtiyor mashqalalarining qatorida eng bir baxtli mashqala bo'lsin. Endi shu to'yimizni ochiq deb e'lon edamiz. Mening zimmamda çok ko'p ishlar bor. Shuning uchun qissaqlar ochib ketaman. Sizlar arqayin o'tiraverasizlar. To'ylar muborak. Mehmonlar to'y sochog'ina kelsinlar. Surxondaryodan повар lar kelgan, hozir nahar berasizlar. Hammasi omad bo'ladi. Assalomu alaykum aziz aka. Yaxshimisiz? Men sog' bo'ling, so'z berganingiz uchun. Sizga ham omadingizni bersin. Rahmat yaxshi so'zlaringizga biz ham qo'shilamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, qarang, to'yboshimiz yaxshi niyatlar bilan to'y oqshomimizni ochiq deb e'lon qildilar. To'yboshimiz yaxshi niyatlar bilan to'y oqshomimizni ochiq deb e'lon qildilar. To'yda birasiga olib kelayotgan barcha mehmonlarimizni siz aziz mehmonlarimiz uchun yozilgan fayzli dasturxonlar atrofiga taklif etamiz. Marhamat yoshlarimiz, sizlar ham o'zlari uchun tayyorlangan baxt kursilariga o'tib o'tirishingiz mumkin. To'ylaringiz muborak bo'lsin, baxtli bo'linglar, baxtingizga ko'z tegmasin. Allohim sizlarga shirindan shakar, bir-birdan go'zal, bir-birdan shirin farzandlarni ota-onasi bo'lish nasib ro'z aylasin inshaalloh. Hurmatli aziz mehmonlar, qarang, bugun O'ronovlarning fayzli barakatli xonadonida, ya'ni Baxtiyor akamiz hamda So'yin akamizni oila rishtalari bog'lanar ekan. Bu baxtli kunda barchalaringizni siz aziz mehmonlarimiz uchun yozilgan chiroyli fayzli dasturxonlar atrofida o'tirib, bu oqshom Mama Yusuf ukamiz hamda Malika kelinimizni hayotining bu baxtli kunlariga barchangiz o'z hissalaringizni qo'shasiz degan umidamiz. Albatta, oshpazlarimizdan ham o'zlarini tayyorlagan issiq taomlarni dasturxonlarga tortib chiqarni iltimos qilib qolamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, marhamat, dasturxonlar ochiq, ustidagi barcha nozu ne'matlardan yeb ichib yaxshi kayfiyatda o'tiringlar. To'yona, bayramona kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Albatta, bugun baxtli yoshlarimizning nikoh to'ylariga barchangiz yaxshi niyatda tashrif buyurgan bo'lsangiz, Alloh sizlarni barchangizni uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga esa ishonch keltirsin. Har bir kuningizga Allohim o'zi fayzu barokat bersin inshaalloh. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan qolaversa, elimiz sevib ardoqlagan iste'dodli xonandalarimiz Lazizbek hamda Kamolbek Shaolovlarning sokin taronalari bilan to'yimiz davom etadi. To'ylar bahorda bir diydor g'animat. Dasturxonlar to'kildi siz uchun. Qo'ying, qo'ying qadahlarni ko'taring do'stlar. Baxtli yoshlarimizni sog'lig'i uchun. Mana ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Bo'ldimi ish? Sen mendan, men sendan yuz o'girgan kun, nahot endi kulgu bo'ldimi ish? Yomg'irlarda ko'rinmasin, muhabbatdan egilmasin. Ko'ngil berib ishonganing dilg'ashlar, dilg'ashlar, manzili yo'q bu yo'llar qayga boshlar. Muhabbatdan egilmasin bu boshlar, bu boshlar, yomg'irlarda ko'rinmasin ko'z yoshlar, ko'z yoshlar. Ko'ngil berib ishonganing dilg'ashlar, dilg'ashlar, manzili yo'q bu yo'llar qayga boshlar. Aydın şirin canım aman. Yürü güzel, erkim yok, sabrıma gelse yara. Nur payla ömrüme zülfü tara. Bağladım ömrümün intizara. Bakanla kara gözleri doğup durun nişanı men. Aşığın süygü yükün girdenimde taşanı men. Bu halıma seret, razı bolay yürek yanıp dur. Bakanla kara gözleri doğup durun nişanı men. Aşığın süygü yükün girdenimde taşanı men. Bu halıma seret, razı bolay yürek yanıp dur. Güzel yara, yar taşını güzel yara, gül taşını güzel yara, ayrı kalktı gül yara. Yürü güzel, erkim yok, sabrıma gelse yara. Nur paylar ömrüme zülfü tara. Bağladım ömrümün intizara. Bakanla kara gülleri doğup durun nişanı men. Aşığım süygü yükün girdiğimde taşanı men. Bu halıma seret, razı bolay yürek yanıp dur. Bakanla kara gülleri doğup durun nişanı men. Aşığım süygü yükün girdiğimde taşanı men. Bu halıma seret, razı bolay yürek yanıp dur. Bakanla kara gözleri dönüp durur nişanı men. Aşığım sevgi yükün gerdenimde taşanı men. Bu halıma seret, razı bolay yürek yanıp dur. Bakanla kara gözleri doğup durun nişanı men. Bu aşığım sevgi yükün gerdenimde taşanı men. Bu halıma seret, razı bolay yürek yanıp dur. Ochila boshlar quvonchi ko'kka, sochila boshlar, chunki sen borsan mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim kunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar, umrimning bori, ko'nglimning zori, tanho o'zingsan jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Daryo ko'zlaring aqlimni olar, hamma shartingga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek. Sevaman deb ko'zib qo'ygan kim? Senga gullar beribdi. Og'ir o'tib, buni hamma ko'ribdi. Shu borada bir alamim turibdi. Ko'rib qolsam o'ldiraman, Ra'no. Maktabimda hamma go'zal, go'zal, go'zal Ra'no. Ra'no. Qishlog'imda go'yoki qizil, qizil, qizil Ra'no. Aylanib o'zim Ra'no. Maktabimda hammadan go'zal, go'zal, go'zal Ra'no. Ra'no. Qishlog'imda hammadan go'zal, go'zal, go'zal Ra'no. Aylanib o'zim Ra'no. Dünyenindir belası köptür, adamların arası köptür, yaşların nikası köptür, olmuşanları görmedim onu. Kendi yandı doğdum deyin, sağ dostum deyin, kıymırımda dünyada boyan, çın dostları görmedim onu. Kendi kılımlarını öptüm, kök hayatım yandım öldüm, gecelerine yaşlı gördüm, doğru yolları görmedim onu. Bana gördüm, men mutlu ettim, durmuşu ömrüm yendim gittim. Menden beter kendim öldüm, uzakta değilim, düşünmedim beni. Hadi baba. Hadi. Dinleyen bana adamlar işlemi yok bolcaklay oluştan elbette ocağa sözü ülkeler yanım men elbette karan bulup dur hem adım olup dur kentilerine sal kelle kentilerine dolup dur artık maçı görenlerine eğilip boş deyip dur İzanlarla kaptalım geçip koş deyip dur benim gülüp dur yavaşça düşünüp dur kabirlerde sağda bulup anlayıp düşünüp dur bana dön gözüm en mutlu yedim doğuşu gözüm yenmedi All Yo. Тогда есть Карачай. Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Koydum ana, öldüm koydum ana. Derdime derman gel gel bana bana. Üstüne yağmur damar, üstüne yağmur damar. Yolumda görsün sabrım sabrım yanar. Öldüğüne küydün anar, öldüğüne küydün anar. Derdine derman olayım sana sana. Ceylan, gönlüme benim sevgime benim Ceylan. Dillerim benim dillerim benim hayran. Canıma hayran. Ceylan, gönlüme benim sevgime benim Ceylan. Dillerim benim dillerim benim hayran. Canıma hayran. Giderdim bu yolla bilip ebesli. Kete sağılıp men kete ömesli. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Ellerimde sazım, kollarım bağlı. Aydıp bilmem men özüm, seyramda karlı. Ellerimde sazım, kollarım bağlı. Aydıp bilmem men özüm, seyramda karlı. Yolunda bas bas, yüreğimin esegin. Қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қанығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауыртып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас. Төгілмесін көзіңді, қыз мұңдатқан шақ шақ, артық көремін сені, өзгеніңді рас рас. Күттім ай күттім мен, махаббатта күттірдім, білмедім не отауды, білмедім не өттім мен. Менде қандай бар кінә, бағалайда барлықта, мен хақымда кеттім жүрегімне ауырта. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Шектедің ай шектедің, көп сынайын деп дедің, бағалайын бар дедің, сен маған да шектедің. Менде қандай барлықта, бағалайды барлықта, мен хақымда кеп тұрмын, жүрегімде ауырды. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Көңілімді моншақты, көздеріңді шақ шақ, артық көремін сені, өзгерді рас рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Жанымды қалаған күйме, кезіңді салған күйме, көңілің көтеріліп қалсын, менің де шығасың биге. Шөлі көңілде Devam edelim. Uzaktan karanlık, yüreğimi yandırır, turşikten. Pushaymon, pushaymonman men. Agar qaytsa tinglama yurak, Navoiy, tinglama yurak. Armonlar bormoqda ich-ichimda. Yoshimdan ketdi, ketdi, ketdi. Onasiga yetdi, yetdi, yetdi. Yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu endi kerak, kerak, kerak. Yigitlarimiz ishda. kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsholmay, dodoqlarim sho'x qilsam, ertaga ham yo'g'isan, norin kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsholmay, dodoqlarim sho'x qilsam. Guli guli, vafodor guli, guli guli, go'zalim guli. Men dildorning ko'yida, oltinlarim bo'yida, davlatliga ketolmay, visolingni ko'yida. Men dildorning ko'yida, oltinlarim bo'yida, davlatliga ketolmay, visolingni ko'yida. Guli guli, vafodor guli, guli guli, go'zalim guli. Chan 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 chan. Ertakda ham yo'g'isan, norin kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsholmay, dodoqlarim sho'x qilsam, ertakda ham yo'g'isan, norin kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsholmay, dodoqlarim sho'x qilsam. Guli guli, vafodor guli, guli guli, go'zalim guli, guli, vafodor guli, guli guli. Davom etamiz, qani ketdik. Sizlar uchun ezgu qo'shiqlarimiz bilan davom etamiz, qani ketdik. Qani qilsin shovqin, ye, qani yolsin o'pun, ye, ko'rasin teni turqin, ye, qo'shilsin topsa her kim, ye, urasin sasha sari, bedenim bari, utansın gari, ye, gülü kiçik bari, sen dari, dans oynari, ye, qo'shilsin gari, o'chir chirari, imilla xari, ye, bu gecenin yari, hiçbir bu aç güvenleri, silah duruma gel, başkaları sen, taşla elini, hoşlamanı gel, başla elini, inne harisi, görgüsüzde dans oynamanı gel. Baraka, sog' bo'ling. Hani ellerimiz yere. Edil hemme ýaly boljak bol. Ene şeýdip, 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 şeýdip. Ony ýene şeýdip, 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 şeýdip. Ony ýene şeýdip, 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 şeýdip. Ony ýene şeýdip, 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 şeýdip. Ene sadetonok hereket. Hany gel oňa hereket et. Parhy ýok sagmy ýa-da çep. Dymylla bedeniňi titret. Muşluk gyýa öz tansyňy tap bile gaýtalap. Yes, yes, sen täzeräk bir ýyl okap bilseň gaýtalap. Yeah, şeýdip, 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 şeýdip. Oýna ýene şeýdip, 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 şeýdip. Oýna ýene şeýdip, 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 şeýdip. Oýna ýene şeýdip, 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 şeýdip. Ýene çylla. Her yanımda gördüm şeyler birbirinde, gözlerinde. Sol yanımda boşluk hislerinin yanında bir şeyler. Ben seninle bilmem ne. Sorunlar hep sen yanımda. Yürüşsek har ayda, yapamazsa toyda, esrerize şoklanıp, birgelişip kayda, bizlerden uzakta, Rossiya Kazak'ta, sağ olsun yerge dostlar, alışta yıraqda. Yürüşsek har ayda, yapamazsa toyda, esrerize şoklanıp, birgelişip kayda, bizlerden uzakta, Rossiya Kazak'ta, sağ olsun yerge dostlar, alışta yıraqda. Çağrılarım var, meni jo'ratim bor, har yanımda har doim jo'ratim bor, to'ylarimda yonda, har doim har onda, yaxshi kunda jo'ratim bor, jo'ratim bor, jo'ratim bor, har yanımda. Yoshligimga qaytgim keladi, sog'inganimga kim keladi? Yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi. Xotiralar bag'rim tiladi. tishladi, barcha barakdan kishnadi, so'lag'in chidamay tishladi. Qo'liga kirgin orichi, ko'nglimga Yorichi, qo'liga kirgin orichi, ko'nglimga yorichi, yorichi. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari, hayot maydoni bilsak, asli o'zi ko'pkari. Ana ko'pkari. Bos, bos, qamchi bos. Oshiq Yigitga bos, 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 qamchi bos. Oshiq Yigitga bos. Ey yigit boshing ko'tar, Yashagin yigitga bos. Shalag'on boshing ko'tar, yashagin Yigitga bos. Otamurat bajarolmadi, sog' Shalaxonlar bormi oramizda shalaxonlar? Ey, sog' bo'ling. Shalaxonlar ishi. Arslonday kulgan o'zingmi, burgutda tikilgan o'zingmi? Arslonday kulgan o'zingmi, burgutda tikilgan O'zingmi? Shaylardan olmadi bevafo, Bevafo. Davraga kirsam o'zim yo'q. O'zing yo'q. Shaylardan olmadi bevafo, Bevafo. Davraga kirsam o'zim yo'q. Bu yolg'onchi dunyoda O'tkinchi erur bari, hayot maydoni bilsak, asli o'zi ko'pkari. Bos, bos, qamchi bos. Oshiq yigitga mos, Bos, bos, qamchi bos. Oshiq Yigitga mos. Ey yigit boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Shalag'on boshing ko'tar. Yashagin yigitga xos. Egaga yarashgan o'zim, Xudoy qarashgan o'zim. Egaga yarashgan o'zim, Xudoy qarashgan o'zim. Elimda cho'zildi, onam talashgan o'zim. Elimda buloqqa cho'zildi, onam talashgan o'zim. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari, hayot maydoni bilsak, asli o'zi ko'pkari. Nevarakalar sog' bo'ling. Marhamat, mana shu qo'shig'imizni shu yerga bilishni qo'yaman. Mana kesin. Sog' bo'ling. Barakalla. izhor etamiz. Aziz mehmonlar, qarang, bugun kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimiz Mama Yusuf akamiz hamda Malika kelinimizni to'ylari juda ham qiziqarli, shodiyon fursatlarda davom etib turibdi. Albatta, yana bir bor yoshlarimizga uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Qo'yingki, yoshlarimiz eng bir baxtli oila bo'lsin. Bularni ko'rgan har bir inson doimo bularga havas bilan qarasin. Chunki to'y inson umrini eng bir baxtli, lazzatli onlari, quvonchli kunlari to'y bo'ladi. Alloh taolo har bir narsani jufti haloli bilan yaratib qo'yibdi. Yer bilan osmonni, kecha bilan kunduzni. Ammo bugun esa Alloh inoyati bilan yulduzli osmon ostida Zuhro yulduz guvohligida kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimiz baxt deb atalmish qasrni ostonasiga ilk qadamlarni qo'yyaptilar. Mama Yusuf ukamiz, kelinimiz, baxt qasriga bosayotgan qadamlaringiz qutlug' bo'lsin, tole yor bo'lsin. Sevgi va muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Sevgi va muhabbatingiz mevalari bo'lsa, to'rt muchasi sog'lom, mo'min va mo'mina, muslim va muslima, shirin shakar farzandlar bo'lsin inshaalloh. Atirgul ochilib gulg'uncha bo'lsin. Birinchi farzandingiz o'g'ilcha bo'lsin. Mabodo adashib qizaloq bo'lsa, Allohim uning ham baxtini bersin. Shirin shakar farzandlarni ota-onasi bo'linglar inshaalloh. Aziz mehmonlar, albatta to'yimiz ana shunday yaxshi niyatlar bilan davom etadi. Qolaversa, hozir shu kelinimizni Shuhrat oshnasi tomonidan qo'yilgan prizlar uchun hozir davramizga, ana shu davramizda Sherqovul chavandozni ana shu bos-bos qamchibos qo'shig'ida sindirgan ukamiz Shodlik Xatiyevni prizlar uchun davramizda kutamiz. Qani ketdik. Albatta ana shunday yaxshi kun, quvonchli kunlar, to'y kuni ketirsin hammaga omad. Doim bo'linglar siz sog' salomat. Uyingizni tark etmasin fayzu baraka, elimizda ko'paysin to'yu ma'raka. Allohim, Allohim bersin hammaga boylik. Turkiyada ishlaganlarga dollarda oylik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz, xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doimo quvonch bo'lsin, qayg'u arasin, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimizni davom etish uchun hozir davramizga yoshlarimizni bu baxtli kunda ularga guvohlik qilib turgan shoyatlarni davramizga taklif etamiz. Albatta kuyovimizni eng yaqin do'sti Begal ukamiz hamda kelinimizni sirdosh dugonasi Ramira singillarimizni davramizga taklif etamiz. Marhamat shoyatlar. To'y davrasi sizlarga mumtoz edi. Xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Xush kelibsiz. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Jo'ra Malika ve onun yan yoldaşı Yusuf. Baxtli olun. Size baxt arzu ediyorum. Sog' bo'ling, hosil bo'lsin, yerna bo'lsin albatta. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Do'stim, baxtli bo'ling. Bugundan boshlab o'tayotgan har bir kuningiz quvonchli kunlar bo'lsin. Hayotingiz to'rtta go'zal, ta'mida shirin bo'lsin. Do'stlarimiz ortidan tabriklaymiz. Rahmat. To'y kunda oshnalar nomidan qoldirayotgan sovg'alar ham muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'linglar. Aziz onalardan, kuyov oshnalardan oldirayotgan sovg'alar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Albatta, aziz mehmonlar, to'yimiz davom etadi. Hozir esa sog' maestro. Hozir esa aziz mehmonlar, shu kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimizni, kuyov bolamizni, shahzoda kelinimizni qirolicha deb ataydigan bo'lsak, hozir esa davramizga orzular ushalib turgan haqiqiy qirolichani davramizga taqdim etamiz. Albatta bu inson kim? Farzandi uchun kechayu kunduzini bilmagan, tinmayin xizmat qilgan, kechalari becha qoqmayin allalar aytgan, farzandi uchun hayotini baxshida etgan jannati inson onajonlari bo'ladi. Albatta ana shunday onajonlardan biri kelinimizni volidai muhtaramasi Xosiyat opamizni katta hurmat bilan davramizga taqdim etamiz. Bugun ularning hayotida eng bir baxtli onlar, orzulari ushalib turgan bu kecha muborak bo'lsin. Kim deysizmi birinchi kuychi? Alla aytgan onajon ona. Kim deysizmi birinchi dilchi? Yana o'sha jonajon ona. Ko'zlarimning nuri ham unda, yuragimning qo'ri ham unda. Onam umrim bo'yi yo'ldoshi, huzurida egikdir boshim. Ilohim har birimizni farzandlari uchun hayotini baxshida etgan jannati inson onajonlar baxtimizga omon bo'ling. Chunki onajonlar bosh qo'ygan yostiqqa farishtalar sajda qilar ekan. Onajonlarimiz qadam qo'ygan eshikka avliyolar chiroq yoqar ekan. Onajonlarimizni aytgan allasidan payg'ambarlarimiz oyat o'qir ekan. Siz uchun, biz uchun dunyosini bergan, hayotini baxshida etgan, hali hayot ko'rgan jannati inson onajonlarimiz baxtimizga omon bo'lishsin. O'tganlarni joylari jannatda bo'lsin inshaalloh. Yana bir bor muborak bo'lsin to'ylar, kuyov muborak bo'lsin xonadoningizga. Ilohim, ana shu kuyov bolamiz musulmon qil ukamizni kuyov emas, o'g'il o'rnida qabul qilasiz. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Salom qadrli to'yga mehmonlar. Men ham o'z gezegimda shu kun qizim Malika va uning yon yo'ldoshi Mama Yusuf'un tutup nikah to'ylarini qizg'in va mehrli qutlayan. Qutlamoq bilan bulara az bir maşqala, uzaq ömür, baxtli durmuş arzu etgan. Sözümün sonunda maşqalamızın adından tayyorlangan kichik podarkamız var. Şunu qo'shilmani ruxsat edin. Rahmat. Endi esa siz bormaysiz. Bugungi kungacha siz bordingiz yerlariga. Kuyov bolamizdan iltimos qilamiz. Kelinimizni qo'llaridan tutib, davramizga olib keling, iltimos. Odan yoshlarimizning bu durmush baxt to'ylari davom ediyor. Yilimiz, kelinimiz bugungi tutgan to'ylarimiz qutlu bo'lsin. Qutlu muborak bo'lsin. O'g'li qizli aqli obro'li bo'lin. Irzqli davlatli bo'lin. Hech vaqt, hech va hech sana muhtoj bo'lma. Muhtojlikni Alloh sizga saqlasin. Qavm yana qo'llab, beg'ul yana gullab yurar. Devimiz bir, shahrimiz bir bo'lsin. Tek suyunimiz olsa edin. Venera planetasında yerleşen Zöhre yıldızı yağlı 7-5 öflesi açıp dursun. Ovadan dünyada ovadan yaşar. Ovadan yaşarsız ovadan giyinip, yarsan çın sevgiyin oduna yalıp, ayrılığı gözükmesen Xudayım. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlar baxtli bo'linglar. Onajoningizni duosini oling. Onasini duosini olgan insonni qishlari ham bahorga aylanar ekan. Onajonisini duosini olgan, rozilik olgan insonni Alloh taolo askarsiz qo'mondonga aylantirib qo'yar ekan. Ilohim har birimizga onajonlarimizni duosini olish nasib etsin. Onajonlarimiz baxtimizga omon bo'lsin inshaalloh. Endi esa bu quvonchli kunda jannati inson onajonlari barcha yaqinlari bilan birgalikda shirinlik tortlarini kesamiz albatta. Besroyal insonlar personallardan chiftimiz uchun hozirlanmish to'y pastasini sahnaga getirmaklarini rijo ediyorum. Marhamat. Yoshlarimiz, siz esa siz uchun sizlarning hayotingiz ana shu shirinlik tort kabi shirin, ustidagi gullar kabi ochiq ham farovon bo'lsin deya yaxshi niyatda tayyorlangan shirinlik tortlarini kesamiz. Yigit qizga termilib, sizda ko'nglim bor debdi. Qiz ham yerga tikilib, sizda ixtiyor debdi. O'ylashibdi ikkovi, so'ylashibdi ikkovi. Ko'ngil tushib ko'ngilga bir-birini yor debdi. Yigit bilimdon ekan, qiz ham odatda a'lo. Himmat bilan topaylik, endi e'tibor debdi. To'yga rozi bo'libdi ota, ona qarindosh. To'yga kelganlar bari yashang baxtiyor debdi. Bu salona berjanalardan chiqdimiz uchun hazırlanmış düğün pastasını sahneye getirsin. Rica ediyorum. Bütün borliq ichra bir mahal. Qo'rqsizgina olam yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqal. Olam aro inson yaralgan. Shundan beri inson tinmagan. Shu yer uchun tep-tepar havo. Yerni o'za qilgani sari go'zal bo'lar, o'zi ham inson, go'zal bo'lar, o'zi ham inson. Ana shunday go'zal bir-birlariga kelishib turgan baxtli yoshlarimizni bu oqshom mustaqil hayotga qadam qo'yadilar. Bundan keyingi hayot yo'lingizda doimo baxt iqbol sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz ham gullarga to'lsin. Omadingiz ko'rga, ko'zlar quvonsin. Bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Orzum sochmasin yongan chirog'i, Quyoshdek nur sochsin chochning qarog'i. Magar chinor bo'lsang, chinordek yasha, Bebat uzilmasin biror yaprog'i. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Kelinimiz oq kabutari bir qanoti bo'ladi. Kelinimiz ikkinchi qanoti bo'linglar. Kelajakda yuksak parvoz etinglar. Kelin kuyov qo'shtara. Chingir shaxtay chirmashing, bir umrga yashil va og'ushida yayrashing. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Qaniydi onajonlardan davrimizga taqdim etamiz, keling. Bu baxtli kunda yaxshi niyatda tayyorlangan shirinlik tortlari. Kelinimiz, kelinimiz, marhamat. Sizlar uchun dunyosini bergan jannatli inson onajonlaringizga yedirib qo'yilgan tortlardan marhamat. To'ylar muborak bo'lsin. Kuyovjo'ralar marhamat, shampanskilar ochiladi. Undan keyin yoshlarimizni baxt sozi vals soziga chorlaymiz. Marhamat, yoshlarimiz uchun tayyorlangan nikoh yuziklarini yoshlarimizga topshiramiz. Nikoh yuziklar yoshlarimizga muborak bo'lsin. Ondan keyin şampanskiler ochiladi. Marhamat. Baxtli yoshlarimiz, kuyov bolamiz kelinimizga, kelinimiz kuyov bolamizga nikoh yuziklarini taqadilar. Bu baxtli kunda sevgisining ramzi bo'lgan nikoh yuziklar yoshlarimizga muborak bo'lsin. Nikohlashgan yoshlarning beshik to'ylari bo'lsin. O'zlaridek chiroyli Alloh farzand buyursin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Baxtingiz xuddi qizil gul kabi, ochilsin so'nmasin sira. Qalbingiz go'yo tong yulduzidek porlab tursin, bo'lmasin xira. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Marhamat. Qani kuyovjonalar, shampanskilar ochamiz. Ko'zlar quvonadi, ko'zlar yonadi. Butun vujudimiz hayajon go'yo. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Bo'lgan yoshlarimiz to'ylari qutlu bo'lsin. Qutlu muborak bo'lsin. Men size neyimi arzu etsem ki? Bu dünyada neyimi var doyutmuşum? Ağlama ağlasana şadlıktan ağla. Bahtın olsun, bahtlardan ötküşüm. Bugün toyların dostlarım, qarindoshlar o'ynaydi. Kelin kuyov davrada dostları ham yaynaydi. Ey do'stlarim, kelinglar. Baxt uchun quvoninglar. Davrimizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin, shu davrani to'ldirib baxtli yoshlar o'ynasin. Yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat tarzi vals. Endi davrani kengroq olamiz. Yoshlarimiz uchun bu yerda tans davom etamiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Cennet şiiren yolum oldu, yüreğim canım oldu. En pis gecelerimdesin, en güzel anım oldu. Benim kimim var bu dünyada, ah senden sever. Vazgeçebilmemişim senden. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Sevgimden dolayı. Benim kimim var bu dünyada, ah senden savayım. Vazgeçebilmemişim senden, sevgimden dolayı. Olmazsa olmazım sen, bana sen lazımsan. Sana veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varsan. Olmazsa olmazım sen, bana sen lazımsan. Seni veren Allah'a şükürler olsun, yaxşı ki varımsan. Ketdik, kuyovjonalarning ashna do'stlari. Vallahi quvvatlab bo'shashmasa yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Seni her gün yeniden sevdim, yeniden bağlandım. Bütün herkes Ketdik. Ikkinchi vazifada kuyovjonimizning ashna do'stlari uchun. Uyanmasdan, tortinmasdan bemalol. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Mana shu qo'shig'imizni mayli ukamizning oshnalari, Germaniyada yurgan oshnalari, shu yerda yurgan oshnalari uchun do'stim degan bitta qo'shig'imiz bor. Mana shu qo'shig'imizni aytib beraylik. Qani ketdik. Marhamat sizlar uchun yoshlarimiz baxtli bo'lingiz. Qani ketdik. Eslamaydi dema har dam yonimdasan. Jon do'stim sen tanamdagi jonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda yolg'iz qo'ymayman doim yonimdasan. Do'stim dedim dunyo yolg'on. Do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki jonim. Qayda bo'lsang hamki bo'lgin sog' omon. Mening do'stim, mening do'stim. Ko'pma do'stim dunyo gider. Yolg'onchilar hamma yaxshi yomon bitar. Halol yegan do'stlar yetar. Mening do'stim, kunga yetar ko'zing. Qora kunda qabrda ham eng yaqin do'st. Do'stim deding dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki janon. Qayda bo'lsang hamki bo'lg'in sog' omon. Mening do'stim, mening do'stim. Do'stim moli dunyo kelar ketar. Yolg'onchilar hamma yaxshi yomon o'tar. Yurgan do'stlar niyatiga yetar. Mening do'stim, mening do'stim. Qiynalmasdan xizmat qildik. Qora kunda qabrda ham eng yaqin do'st. Qora kunda birga o'ynab birga kuldik. O'rtog'imda qardoqlagan eng yaqin do'st. Do'stim dedim dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki janon. Qayda bo'lsang hamki bo'lgin sog' omon. Mening do'stim, mening do'stim. Do'stim moli dunyo kelar ketar. Yolg'onchilar hamma yaxshi yomon o'tar. Halol yurgan do'stlar niyatiga yetar. Mening do'stim, mening do'stim. Yomon chiroylisan ey, ko'zlari qara. Ah jonim oldin, o'tlara solding. Qalam qalam qoshlari xayolim oldi. Kelmana qara, sochlarim dara. Yomon chiroylisan ey, ko'zlari qara. Qadamim bosib dona dona. Keladi yerimdan tomona. Chalaman seni chunga bora. Tamara tamara tamara. Qadamim bosib dona. Tamara tamara tamara. Barakalla Hamdam aka. Hamdam qo'ldan qo'ydaman. Sen yanımda ol, so'zlaganda labingdan baldam o'tib ol. Ishonma, meni qiynama, sen o'zingcha bunchalar meni baylama. Al jonimni ol, sen yanımda ol, so'zlaganda labingdan baldam o'tib ol. Ko'zing o'ynama, meni qiynama, sen o'zingcha bunchalar meni baylama. Qadamim bosib dona dona. Keladi yerimdan tomona. Chalaman seni chunga qara. Tamara tamara tamara. Qadamim bosib dona dona. Keladi yerimdan tomona. Chalaman seni chunga qara. Tamara tamara tamara. Barakalla, sog' bo'ling. Marhamat, bir iltimos qilaman. Mana shu yerda davlatli e'tirofimizdan hammangiz davlatli e'tirofimizning yigitlari bitta qo'shiq aytib beramiz. Yigitlarimiz uchun, Amir akamiz uchun, mard yigitlari, davlat e'tirofimizning mard yigitlari uchun, bo'riday bo'lgan yigitlarimiz uchun mana shu qo'shiq. Jonga bordim bir kecha, jonli jonim bir kecha, yurakdan o'tgan shu kecha, oshig'im o'tgan bir kecha, qoshi qora, ko'zlari qora, qalbim og'di, mana qara, yoningda yurgan mana mana, kechalarimda yuzasana, g'ayra g'ayra tangadan, olma jonim san mana, g'ayra g'ayra tangadan. Shirin zamonim san mana, g'ayra g'ayra tangadan. Olma jonim san mana, g'ayra g'ayra tangadan. Shirin zamonim san mana. Jonimga bordim bir kecha, qadam bosib astagina, jonon yotarmiz uyquda, chekur eshik astagina, yana keldim oh shu kecha, atab qo'rqdim tonggacha, keldim yana yig'lar kecha, otangni yo'lagini tonggacha, g'ayra g'ayra dam-badam, olma jonim san mana, g'ayra g'ayra dam-badam, shirin zabonim san mana, g'ayra g'ayra dam-badam, olma jonim san mana, g'ayra g'ayra dam-badam, shirin zabonim san mana. Yeah! Başkaları sen, taşla inni sen, başla mani gel. Başla gel inni inni hani sen, görgüsün sen dans oyna mani gel. Rahmat. Ko'zlari quvonadi, ko'zlari yonadi. Butun vujudimiz hayajon go'yo. Qalblari mehrin ichib, qalblari qonadi. Qalblardan qalblarga taratib ziyo. Bugun to'y kechasi visol oqshomi. Ko'ngillar ko'ngilga yetilur payvand. To'y bilan tutashtir insonning nomi. To'y berur, to'y ko'rur, ko'ngli sarbaland. Aziz mehmonlar, albatta har bir narsani vaqti poyoni bor deganlaridek, endi esa asosda to'yimizga ham yakun yasar ekanmiz. Yana bir bor to'y sohibi-yu sohibalarni, Baxtiyor akamiz hamda Zulayho yangamizni Malika kelinimizdek go'zal va oqila kelin bilan muborakbod etamiz. Ilohim ana shu kelinimiz O'rolovlar xonadoniga o'zi bilan birgalikda tinchlik, osoyishtalik, fayzu barokat, baxt, omad olib kelgan bo'lsin. Albatta, So'yin akamiz hamda Xosiyat yangamizga ham Mama Yusuf ukamizdek Mard va zabardast kuyov muborak bo'lsin. Har ikkala tomonga yana bir bor qudachilik, ming yilchilik bo'lsin inshaalloh deya hozir yoshlarimizga duo berish uchun yana bir bor xalqimizning xizmatida bo'lgan akamiz Juma akamizni, oshpazimizni davrimizga taklif etamiz. Yoshlarimizga bir duo bersalar, undan keyin yoshlarimizni baxt yo'liga uzatib qolamiz. Yoshlarimizga duo berish uchun elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan oshpazimiz, qovur akamiz, Juma akamiz Shariyev. Marhamat, kelib yoshlarimizga bir duo berishlaringizni sizdan iltimos qilamiz. Yoshlarimiz yo'q bo'lsinlar, o'zimiz duo beramiz inshaalloh. Shu yoshlarimizni qani aziz birodarlar duoga quloq. Alhamyor qo'l-qo'llar qo'rg'on bo'lsin. Birlari ming, minglari olam bo'lsin. Inshaalloh baxtli hayot kechiringlar. Baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu-istaklarni tilaymizda, ularni yor-yor sadolar ostida baxt yo'liga uzatib qolamiz. Yaxshilikka bekat biling uyxonamizni. To'yga kelib xushnud aylang ostonamizni. O'ynab kelib, quvnab keting aziz odamlar, eslab yuring to'yimizni, to'yxonamizni. Sizlar bilan yanadan shunday yaxshi kunlarda, to'ylarda ko'rishguncha xo'p, xayr, salomat bo'linglar. Yoshlarimiz esa baxt yo'liga uzatamiz. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu-istaklarni tilaymiz. Ularni baxt yo'liga uzatamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, sizlar bilan yanada yaxshi kunlarda, to'ylarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Azizlar, albatta hechdan ko'ra kecha yaxshi. Hozir kelinimiz kulyaptilar. Bundan keyingi vaqt kimga nasib etadi? Hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Qani ketdik. 1 2 3. Bo'ldi. Qani ketdik. Takrorlaymiz. 1 2 3 4 5 6 7. Ketdi. Bo'lmadi. 3 1 2 3. Bo'lmadi. Ilohi mana shu singlimizda yaxshi joylarga kelin bo'lsinlar inshaalloh. Alloh baxtingizni bersin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Qani ketdik. Yo'l beramiz yoshlarimizga. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt yo'liga uzatamiz. Вернись ко мне, ты моя Лали, Лали. Жизнь моя Лали, Лали. Мы же с тобой вместе летали, сутками ночами пропадали. Ты же моя Лали, Лали. Жизнь моя Лали, Лали. Мы с тобой преграды не знали, мы две стороны одной медали. Среди серых масс я бродил, а сам я серее их был. Как же я такое допустил? Я остался без твоих сил. Ты дарила мне, что хотел, даже не просила взамен. Но я этого не ценил, и вдруг я потерял целый мир. Как же подойти и что сказать? Ведь извиняться поздно, извиняться поздно. Ты меня пойми, я в этот час возле твоего дома жду тебя снова. Вернись ко мне, ты моя Лали, Лали. Ты же моя